Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultayi to'g'ri televiziyasining xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga beg'ishlangan maxsus programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 6-oyning 10-kuni payshanba. Hammalarning shu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi programmamizning tafsilotida bo'lsin. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasini Jongoni parchalashga uringan terrorist tashkilot Dunyo Uyg'ur qurultayi tarafidan bevosita qurib chiqilgan qonunsiz sud. Uni e'tirof qilmaymiz va uningga pisatmo qilmaymiz deb chalvoqab kelgan mustabid Xitoy hokimiyati Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining tunji soti 6-oyning 4-kunidan 7-kunigacha Londonda xalqaro qonuniy tartiblar bilan yuqori saviyada muvaffaqiyatli o'tkazilgandan keyin orqa-orqadan Uyg'ur sudi haqida maxsus axborot e'lon qilish yig'inlari chaqirib, o'zining jinoiy qilmishlarini oqlashga majbur bo'ldi. Londondagi suddan burun xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi Xitoy tarafini sudga taklif qilgan. Ammo Xitoy hukumatı sudning taklifiga hech qanday javob qaytarmagan. Sudning oxirgi kuni o'xshash kiyingan 2 nafar Xitoy ayol tuyuqsizlar o'zini tomoshabin qatorida tizimlatib sudga qatnashgan. Ammo bu ishki Xitoyning rasmiy salohiyati oshkorlanmagan edi. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining tunji soti boshlangan 6-oyning 4-kunidan e'tiboran Xitoy hokimiyati har kuni degudek bu vaqtda maxsus axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, Uyg'ur sotini Jongoga qarshi dushman kuchlarning va Dunyo Uyg'ur qurultayining siyosiy o'yini. Bu sud bir teatrxona. Uningda guvohlik berganlarning hammasi artistlar deb bildirilgan va asosliq tig' uchini Xalqaro Uyg'ur sotining raisi Jeffrey Nice apandimga. Mazkur sotning tashabbuskori va bosh arzdori Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandimga va bu navbatlik sotda jasurlik bilan guvohlik bergan butun shohidlarga qaratdi. 6-oyning 9-kuni Xitoy hukumatı yana atalmış avtonom rayonlik hukumatning nomida Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga qarshi maxsus axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, Londondagi Uyg'ur sudida guvohlik bergan lager shohidi Tursunay Ziyovdinning kichik inisi Fazil Ziyovdin, lager shohidi Mehrgul Tursunning akasi Akbar Tursun, lager shohidi Zumratning akasi Abduxelil Davud. Londondagi sudda Turkiyadan tor orqali guvohlik bergan Shamshunur Abdug'upur xonimning singlisi Marhaba Abdug'upur, yana Turkiyadan guvohlik bergan Mahmud Tavakkul apandimning ayoli Habiba Himit qatorliqlarni sahnaga chiqarib, majburiy so'zlatish orqali Londondagi sudda guvohlik bergan shohidlarning bayonlarini butunlay yolg'onga chiqarishga urindi. Texmi kulkulik yeri shuki, Xitoy hukumatı bu qitimqa axborot e'lon qilish yig'inida lager shohidi Tursunay Ziyovdinning hech bir zaman ko'rib boqmagan atalmış uzun yillik qo'shnisi Tojgul Ablajon ismli bir ayolni ekranga chiqarib, bu ayol orqali Tursunay Ziyovdinning shaxsiyatiga pastkashlarcha hujum qildi. Londondagi sud boshlanishdan bir kun burun Xitoy hokimiyati lager shohidi Qalbinur Sidiqning vatandagi sobiq yo'ldashini ekranga chiqarib so'zlatish orqali sudda tunji bo'lib guvohlik bergan o'zbek shohid Qalbinur Sidiq xonimning ruhiy kayfiyatini buzishga uringan edi. Mustabid Xitoy hokimiyatining sudda guvohlik bergan shohidlarning urug' tuqqanlarini ko'raga ilib majburiy so'zlatishdagi bu xil razil qilmishi chet el matbuotlarining kuchli diqqatini qo'zg'ab qolmasdan muhojiratda yashayotgan Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizning muqaddiq nafratini qo'zg'adi. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandi bu vaqtda istonsimizga qilgan so'zida bu Xitoy hukumatining qanchalik pastkash va naqadar razil bir hukumat ekanligini yana bir qitim namoyon qiladi. Ular bu orqali faqat o'zlarini sharmanda qiladi deb ko'rsatdi va mustabid Xitoy hokimiyatining bu xil qilmishlarining guvohchilarning irodasini aslo sundirolmaydiganligini va bu yil 9-oyning 10-kuni chaqiriladigan 2-navbatlik sudning texmi ko'p shohidlarning qatnashida muvaffaqiyatli holda o'tkazilishiga ishosh bilan qaraydiganligini ifoda qildi. Dunyo Uyg'ur qurultayi markaziy ishxonasining istonsimizga bildirishcha bu navbatlik sud har qaysi ellarda yashayotgan ko'plagan qarindoshlarimizga zo'r darajada ilhom va umid baxsh etgan bo'lib, hozirdan boshlab nurg'unlagan Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz bas-basda qurultayga murojaat qilib, o'zlarining bu yil 9-oyning 10-kuni chaqiriladigan 2-navbatlik sudda guvohlik berishni orzu qiladiganliklarini bildirishgan. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi Xitoyning 9-iyun o'tkazgan yuqorqi axborot e'lon qilish yig'iniga qarata inkas qayturib, bu axborot e'lon qilish yig'inida sahnaga chiqib guvohlik bergan shaxslarning Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining bu yil 9-oyning 10-kuni yana Londonda chaqiriladigan 2-qitimliq sotida guvohlik berishini orzu qiladiganligini. Xitoy hukumatining agar sudga qarata e'tirozi bo'lsa, o'zlarining dalil isbotlarini Uyg'ur sotiga ilib kelib ko'rsatsa bo'ladiganligini. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining hech qanday oldin hukmga tayanmay, faqatla xalqaro qonuniy tartiblar asosida sudga sunilgan dalil isbotlarga qarab chiqib hukm chiqaradiganligini bildirdi. Chet ellik kuzatuvchilarning qarashicha garchi Xitoy hokimiyati eg'izida Uyg'ur sotini e'tirof qilmaydiganligini ta'kidlab kelsa-mu, ammo Xitoy tarafining Uyg'ur sotida guvohlik bergan har bir shohidning bayonlariga bir-birlab javob berishga majbur qilishi mohiyatda
Albatta Xitoy tarafning sotda o'zining ayblanguvchilik salohiyatini qabul qilishi bo'lib hisoblanadi va Xitoyning xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga intayin jiddiy qarayotganligini va tunji sotning muvaffaqiyatli ochilganligidan qattiq aloqasizlikka tushganligini dalillab berdi. Xitoyning 9-iyun kuni xalqaro Uyg'ur sotiga qarshi o'tkazgan axborot e'lon qilish yig'iniga atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik hukumatning bayonotchisi Shu Guishang riyosatchilik qildi va mazkur yig'in Hong Kongdagi bir televiziya kanali orqali naq maydondan bevosita tarqatildi. Yig'inga qatnashgan qo'rchoq amaldorlar qilgan so'zlarda Uyg'ur sud kollegiyasini qonuniy jihatdan jazo hukm qilish huquqi yo'q. Faqat bir qism Xitoyni parchalashga uringan bo'lgunchi tashkilot va kuchlar tarafidan uyushtirilib, atalmish shohidlar rol olgan. O'zlari o'ynab, o'zlari hozir olgan bir qitimliq siyosiy sahna. Uning hech qanday e'tibori yo'q deb ayblashdi. Bu yig'inga to'r orqali qatnashgan bir chet ellik muxbirning sizlar Uyg'ur sotini bir o'yin, uningda isbot berganlarni bo'lsa rol olgan artistlar deb aybladinglar. Undaqda sizlar bu axborot e'lon qilish yig'iniga elib chiqqan bu kishilar artistlar emasmi? Nima uchun biz sizlarga ishonishimiz kerak deb savol qo'yishi yig'inga riyosatchilik qilayotgan atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik hukumatning bayonotchisi Shu Guishangni intayin o'sal ahvolga tushirib qo'ydi. Xitoyning bu navbatlik axborot e'lon qilish yig'ini oxirlashgan hamolla dunyodagi eng nopuzliq axborot vositalarining biri hisoblangan BBCning muxbirlari Amerikadagi lager shohidlaridan Zumrat Davud, Mehrgul Tursun va Tursunay Ziyoddin qatorliqlar bilan alohida suhbat uyushtirib, Xitoyning o'zini oqlash maqsadida chaqirgan yuqorqi axborot e'lon qilish yig'iniga inkas qayturdi. BBCning suhbati jarayonida lager shohidlarga bevosita tarjimonlik qilgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi kishilik huquq komitetining mudiri va Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tadqiqotchisi Zubayra Shamsiddin xonim bugun stansimizning telefon ziyoratini qabul qilib, o'zining bu qitim Londonda chaqirilgan xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining tunji qitimliq sotiga bo'lgan qarashlari va lager shohidlarining BBC muxbirlariga qilgan bayonlarining asosliq mazmunlari haqida ma'lumot berib mundaq dedi. Assalomu alaykum. Farhod apandim, muxbir apandi, Dunyo Uyg'ur qurultiyining axborot markazidagi barliq qarindoshlar, bu bizningki Uyg'ur soti haqida, ya'ni shu Uyg'ur sotiga shohidlik qilgan qarindoshlarimizninki shohidlik jarayonida, shu sot jarayonida men birinchi o'zim bir tarjimon bo'lish sifatim bilan, yana birisi uzun vaqtlardan beri shu bizningki qahramon jazo lageri, Xitayning jazo lageri shohidlarimiz bilan birlikda xizmat qilayotgan bir xizmatchi, ham shundaqlar bir Uyg'ur, ham kishilik huquq qurilishining, ham Dunyo Uyg'ur qurultiyining bir xodimi sifatim bilan bugun shu suhbatni sizlar bilan ipog'inimdan o'zimni aytib xushal his qilman. Buningki asosli maqsadi bizning hozir bo'layotgan bu taraqqiyot, bu masala ham bizning da'voyimizning qaysi darajaga ko'tarilayotganligi shu haqda, shu ishning ichidagi bir xizmatchi sifatimda ham shu ishning ichida boshdan oxir izchil bu ishni qo'llab ham butun kuchim bilan yordam qilayotgan bir xizmatchi sifatida bu yerda ba'zi bir ahvollarni sizlar bilan o'rtoqlashqim, vatandoshlarga xabardor qilgim, ham shundaqla bizning biz faxrlanadigan shohidlarimizningki qalb so'zlarini, bularning bo'libmi bugun Xitoy hukumatiningki rezillik bilan bir desangiz, yana bir tarafdan aytgan vaqtda ularning naqadar vahima qo'rqinish ichida tushib qolganligini, shu shohidlarimizning eng yaqin urug' tuqqanlari, qarindoshlari orqali bularga hujum qilganligining o'zi, demak bu biz Uyg'ur sotining naqadar qaysi darajada xalqarodagi o'rni, ham Xitoyga qaratgan udul tahdid va udul zarbisining qanchalik kuchli bo'lganligini shu ahvolni ko'ra olamiz. Bugun men Amerikadan bu sotda shohidlik qilgan qarindoshlarimizdan Zumrat Davud, Mehrgul Tursun ham Tursunay Ziyoddin uchi bilan BBC'ningki ziyorat qilishiga, yana tarjimonlik ishiga aralashdim. Bular shu BBC'ning muxbiri bilan so'zlashgan vaqtda ularning bu qarindoshlarimizdan asosli bilmoqchi bo'lgan narsasi, sizlar shu Xitoy hukumatining sizlarning eng yaqin o'tadigan, sizlar eng yaxshi ko'rgan qarindoshlaringlarni tanlab turib, sizlarning shu Uyg'ur sotida bergan shohidliklarni inkor qilganligi, sizlarning degan gaplaringlarga, aytganlaringlarga qarta qari chaplab hujum qilganligi, sizlarga shu qanday bir tuyg'un berdi, sizlar qarindoshlaringlarni bo'libmi sizlar eng yaxshi ko'rgan, sizlarning qalbinglarda o'rni eng yuqori,
shundoq eng chidag'usiz darajada o'zinglarga hech qachon mehringlarni uzamaydigan qarindoshlaringlar sizlarga nisbatan shundoq bir zarbalik gaplarni qilsa sizlarda qanday tuyg'u bo'ldi degan shu savol bo'ldi. Ham unga qanday qaraysizlar deb degan vaqtda bu qarindoshlarimiz o'zining yanılam shundoq bir savolga o'zining bir jangovar ruhini ifodaladi meningcha. Masalan, Tursunay Ziyovdan qarindishimiz dedi, mening bu qarindishim haqiqatan mening yuragimdagi eng yaqin bir qarindishim shal so'zilibdi. Men uning men qarta hujum qilgan gaplaridan hech qandaqligi ajablanib ketmadim, ham ashundaq bir narsani kutgan, ashunda bir hujumni bu Xitoyning qiladiganligini kutgan dedim. Birinchidan qarindishimning rangi ro'yi chiroyi degan gaplardan xuddi turmadagi odamni ochiqib oqisidan qurolni tanglab turib, agar mushu gap biz deganni demasang seni otaman degandek holatda tahdid ostida deganligi, uning rangi ro'yidan qanchalik bir besimning ichida ekanligini his qildim, ham ashuni yuragim to'ydi deb shunda aytdi. Yana bir tarafdan o'zim tonmaydigan bir noma'lum bir odamning 20 yilning oldidagi mening shaxsiyatimga tegadigan bir shaxsiy hayotimni ko'tarib chiqishi bu Xitoyning naqadar nomard, yana bir tarafdan bu Xitoy hukumatining mundaq aytganda naqadar asabiylikka, vahimaning ichiga tushganligini ko'rsatdi deb shunda aytdi. Chunki men bu shohidlik qilsam, men so'zlasam, eng oxirgi 2 yilning ichida o'zimning hayotimda shu yaqinqi 2 yilning ichida Xitoyning jazo lagerida tatgan ko'rgan alamlarimni, shu yerda uchirgan narsalarni desam, bular qo'pib mening qadimgi zamonda 20 yilning oldida o'tgan yo'qolgan bir narsalar bilan quruq tuhmatlarni otib chiqqan, hech bir kalla dispa qolsak degandek shunda bir gaplar bilan taroziga to'xtamaydigan shunda bir rezilliklar bilan nodonlik bilan nihoyat to'van saviya bilan menga bunda hujum qilganligining o'zidan men bir tarafdan shunda o'yladimki, demak biz to'g'ri yo'lda ekanmiz. Biz haqiqatni degashga haqiqat Xitoyning joyidan qo'zg'ab o'tibdi. Xitoy hukumati nima qilarini bilmay qolibdi. Ularning mushu ahvollardan demak bizning o'zimizning to'g'ri yo'lligimiz, biz cho'qim bu kurashni hamay talmay toki Xitoy o'zining bizning xalqimizga qaratgan qirg'inchiligini to'xtatganga qadar davom qildiganligini men bu yerda aytmay, yana bir tarafdan aniq aytib qo'ymanki, Xitoy bundoq rezilliklarni to'xtatish kerak. Bu rezilliklarni qancha ko'p qilgan sari bizni kurashga texim bakarak undaydi degan ashundaq ifodalarni berdi. Mehrigul qarindishimizmi xuddi shuning o'xshash dedi. Bular texi bizni yolg'onchi deb bu o'zlarining noiti hukumat arbobli bo'lgan odamlarning ma'u Xitoy tilvan degan gaplari xuddi ko'chadagi tarbiya ko'rmagan noiti to'van saviyadagi hech qandaq bir savodsiz insonlardek noiti yomon tillar bilan tillab turib bunda degandan bularning naqadar o'sal holatga tushib qolganligini ko'rgani bo'ldi. Albatta bu mening mening eng yaqin o'zim ayrilishga chidamliq darajadagi eng yaxshi ko'radigan bir qarindishim. Lekin bu qarindishimning bundoq so'zlashi buningga majburiyat, buningga amal yo'q. Turmaning ichida undaq ahvolda, besimda o'lim tahdidlari bilan to'g'andiki bundoq gaplarni deydiganligi noiti aniq. Bu Xitoy hukumatining choplagan qarorlarining hammasi yolg'on. Qayerdagi men ko'rib baxmagan doktorlarni kelib bolalarimni davoladi deb undaq deganlarning nimasi asla. Agar haqiqatan mushunda ahvol bo'lsa, agar Xitoyning degan butun gaplari meni yolg'onchi desa, bular nimdab meningki u yerdagi begunoh, mening bilan hech aloqasi yo'q. Men bir cho'pchong bo'lib qolgan odam, agar xatolik o'tkazgan bo'lsam, xatolik o'tkazgan men bilan yolg'on aytgan, men bilan aytishmay, nimdab mening oilam, qarindoshlarimga tahdid soldi. Demakki, bularningki o'zining kuchi yetmagan yerga zarba berish uchun begunoh insonlarni shunday go'ragib turib jazolaydigan bu naqadar o'zlariningki
ojiz ham töhmatxo'r ekanligini ko'rsatadigan shunday ahvol. Agar bularning deganlari haqiqatan shunday ahvol bo'lsa, albatta men akamninki bu menga qarta bunda deganlarini to'g'ri tushunaman. Chunki u hozirgi vatandagi u sharoitda bularga amal yo'q, shunday gapni demay. Biroq Xitoy hukumatining har qanday degan, har qanday mening deganimni yolg'on deb atgan gunohlarining hammasi uchun men adoqchi kurash qilman. Agar bular o'zlariningki demoqchi bo'lganlarini ashta yolg'on deb nim qilsa, mening o'lgan bolamning, mening ko'z oldimda o'lib ketgan 9 ayolning nim bo'lganliklarini hamma narsani menga ko'rsatsin, ko'rsatmasa dunyoning berib ko'rib ular shohid bo'lishiga yo'l ochib bersin degandek gaplar bilan radiya berdi. Uning degan Zumrat Davud xonimma agar Xitoy hukumatiningki mushundaq tahdid ostida albatta men bu akamning menga u qadar undaq gaplarni deydiganligiga uning bir ajablanib ketmadim. Hayotlik uchun, yashash uchun, hayot qilish uchun bular majbur mushundaq gaplarni qilishga. 100% bularning majburiy holda shunda so'zlayotganligi aniq turdi. Hatto gap qilgan so'zlarni bicharalar yotlab gap qilibdi. Yezib bergan narsalarni o'qiblam chiqqanligim aniq turdi. U qilgan gaplar bir og'zaki til emas, ilqi bor ekan deb xuddi shu yezib berganni o'qiyotganligim aniq. Amal yo'q. Qapazning insonlarningki bu bundaq bir diktator ichida hukumatning bundaq besim ichida yashayotgan xalqimizning xuddi mening akamning bu qadar bunday gaplarni qilib ummonga hujumga o'tishning buning hech qanday ajablanadigan yeri yo'q. Agar hayotli qoldigan yo'l mushu bo'ldi ekan, bo'pti da'vasin. Shu men asta so'zlayapman, bundaqcha bir aytgan vaqtda dediki, hammasi mushu boni bilan qarindoshlarimizning chiroyini ko'rib oldik. Agar mumkin bo'lsa, butun boshqa qarindoshlarimizni bizga ashlarning ahvolining qandayligini ko'rsatsin. Agar haqiqatan u yerdagi xalqimiz shunda qo'shal-xo'ram, xotirjam yashayotgan bo'lsa, qo'shal-xo'ramligini ular o'zlari ko'rsatsin. Pasportlarni ishlab bersin, chet ellarga chiqsin, ishigini ichvasin, dunyo ko'rsin. Bularningki qandayligini undaq bizning urug' tuqqanlarimiz kim sud mahkamaga yoki dunyoga Xitoy hukumatining razilligini oshkorlaganlarni kimlar? Necha tok Uyg'urning ahvolini ularning tuqqanlari bilan ko'tarib chiqib, Şinjan'daki bütün Uyghur isil yaşayotidi deb atalmış bu gapini demay, agar haqiqatan ishonch bo'lsa, o'zining bizning xalqimizning qo'shal yashayotganligiga, uning kapolati bo'lsa, qo'rqmay ishkini ichib dunyoning ko'rishini, butun dunyo xalqininki bizning vatanga berib shu yerning ahvolini o'z ko'zi bilan ko'rib, hech qanday cheklimisiz xohlagan odamlar bilan ko'rishib, xohlaganlar bilan berish kelish qila oladigan aslida postini yaratsin, telefonlarni ichiversin. Agar qo'rqadigan, yushiradigan hech qanday yerimsa, nemishki xo'shal-xo'ram xalqlarning hayotini, dunyoning ko'rib, uningdan bahir elishidan qo'rqidi ekan degandek shunday o'zining fikrlarini berdi. Demakki, yig'inchoqlab aytgan vaqtda Uyg'ur sud mahkamasining Xitoy hukumatining yolg'onchiliklarga ajallik zarba berganligi, Xitoyning bundaq chiqqan vaqtda amalsiz nim qilani bilmaydigan bir tadbirsiz holga tushirib qo'ygan darajadek bizniki Uyg'ur xalqimizning ahvolining haqiqat ekanligini yana bir qitim isbotlagan ko'rinishni mana shu Xitoyningki noyatda pastkash uslub bilan bizning shohidlarimizga hujum qilgan shu videolar, shu media axborot materiallar orqali ko'gini bo'ldi deb shular bayon bo'lindi. Ko'p rahmat. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida istansimizning xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga beg'ishlagan maxsus programmasini diqqatingizga sundiq. Yoqtirib ko'rganingizga rahmat. Keyingi qitimli programmamizni ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.